Shuni bir tasavvur qilib ko'ring. Bugun kechda odatdagidek uyingizga qaytdingiz. Ishni ichib uyga kirdingiz, ammo uyingiz qup-quruq, jimjit. Har kuni siz ishdan kirishingizga keldingizmi bolam deydigan o tonish ovoz yo'q. Oshxonadan anglanadigan qochquchilarning taqir-tuqur ovozlari, televizordan kelgan g'o'ngildigan ovozlarmi yo'q. Krisloda doim sizni kutib o'ltirdigan, siz kirganingizda qo'sqing ochdimi deb so'raydigan heliqi ikki odam amdi yo'q. Siz opa, dada deb to'laysiz, lekin yanili javob yo'q. Ular yo'q, manguga yo'q. Bu bir qo'rqinchli kinomi? Yo'q, bu har birimizning beshiga cho'qim, mutlaq keladigan bir reallik. Bugun biz millat, vatan, davo degan cho'ng gaplarni sal bir chetga qayirib turib, hayotimizdagi vaqt to'shib kelayotgan eng qimmatli ikki inson haqida va biz haqsiz mehmonxonaga aylantirib olgan amaliyotda muqaddas qo'rg'on bo'lgan oilamiz haqida sirdishimiz. Undaqda tayyormisiz? Boshladik. Assalomu alaykum izbosar qarindoshlarim. Bilamsizlar, biz yoshlarning eng cho'ng xatoligimiz nima? Biz ota-onamizni xuddi o'yindagi NPC, ya'ni orqa ko'rinish personaji deb o'ylaymiz. Sizlar PUBG, GTA o'ynaysizlar, shundaqmi? O'yinda yo'ldan o'tib ketayotgan do'kondor yoki askarlar bor. Ularning hissiyati yo'q. Siz ular bilan paranglashmaysiz. Faqat o'zingizga lozimlik narsani, qo'ral, do'rg'a o'xshagan narsani olasizda, yo'lingizga ketaverasiz. Hozir bizning yoshlar o'zining uyida bosh personaj, ammo ular ota-onasini bo'lsa, shu NPC, ya'ni qo'shimcha rol deb qaraydigan bo'lib qoldi. Shunimi bir ko'z oldingizga keltirib beqing. Siz uyga kirsiz, onangiz NPC sizga tomoq sunadi. Siz xuddi o'yindagi vazifani tugatgandekla onangiz pishirgan shu lag'manni lazzatlanib yeysiz. Qachinimi jumaysiz, hatto bir eg'iz rahmatmi demaysiz. Ustalni shup bir tashlab o'z dunyoingizga, yotoq uyingizga kirib ketasiz. Maynat paypoqlaringizni, tarpurab ketgan ko'ynak kiyimlaringizni bulunga otasiz. Atsiz qarasangiz, pokiz yuyilgan, dazmollangan holda ishkabda turadi. Bularni kim qildi? Farishtalarmi? Yo'q. Siz shu qo'shimcha deb qaragan, bellari og'rib tursimi, siz uchun tinim topmagan ashu onangiz qildi. Uyga kiribli ishni taqaysiz. Zalda dadingiz xabar ko'rib o'ltirdi. Siz uningga assalomu alaykumni oralli deysiz. Yoki unimi deyishga erinasiz. Agar dadingiz bir narsa desa, xuddi o'yindagi skip, ya'ni otlab o'tish knopkasini besib atgandek, "Ha bo'ldi, bildim. Ha, jim turing ha" debla yotoq uyingizga ishkini gum qilib kirib ketasiz. Bu yerda bir qo'rqinchli ikki yuzlamachilik bor. Qarindishim, siz to'rda, sirtlarda biz vatanni so'yimiz, millatni qutqizaylik, onalarimiz uchun yashaylik deb yig'lab nutq so'zlaysiz. Yoki shundaq videolarga like, yurak bossiz. Ammo uyda siz bir takabbur qurut. Ashu vatan onamiz deb jar soladigan siz o'z onangizga bir eg'iz tatliq gap qilishga bexillik qilasiz. Sizning uyingiz uy emas. U faqat siz uchun bir haqsiz 5 yulduzlik mehmonxona, otel. Bu mehmonxonada onangiz oshpaz va tozliqchi. Dadingiz sizni pul bilan ta'minlaydigan avtomatik banka, ATM mashinasi. Siz bo'lsangiz takabbur to'nqapoq xarida. Qarindishim, agar sizni 20 yil boqqan, siz uchun checha oqargan, ashu ikkala odamni rozi qilolmasangiz, siz texi to'nimagan, bilpaqmagan 30 million xalqni qanday rozi qilasiz? Siz qahramonmi yoki artistmi? Bu matematikalik jihatdan mumkin emas. Chunki manba kodi buzuq bo'lsa, programma hargiz normal ishlamaydi. Sizning insonlik kodingiz dal ashu uyingizda yoziladi. Keling, buni tarixiy bir misol bilan ko'rib chiqamiz. İsmail alayhissalomni o'ylang. U bir yosh yigitdi. Dadisi İbrahim alayhissalom uningga "Alloh meni seni qurbonlik qilishga buyurdi" deganda, İsmail alayhissalom nima dedi? "Dada, siz qerib qopsiz, qallingiz qiyib qopdi. Hozirgi davrda nima deyapsiz? Bu nima gap" dedimi? Yo'q. U "Ey ota, buyurilgan ishni qilgin" dedi. Bu ojizlikmi? Bu aqlsizlikmi? Yo'q. Bu aqlliqcha bo'ysunish. Chunki u bilatdi, otiga itoat qilish Allohga itoat qilishning bir qismi. Ular birlikda Ka'bani sog'inida İsmail dadisiga aql o'rgatmadi. U tosh to'shidi, loy qo'ydi. Dadisining so'zini bismillah deb angladi. Shuning uchun Alloh uning nasldan Muhammad sallallohu alayhi va sallamni chiqardi. Bugungi yoshlarcha dadimiz bir gap qilsa, siz bilmaysiz. Hozir degan boshqa zamon, ChatGPT'ni bilamsiz.
deb 5 eg'iz gap yondiramiz. Onamiz ishqi buyursa, mangili demsiz deb qopqimizni turib, ishni tip chiqib ketamiz. Payg'ambar alayhissalom shunday aytgan. Allohning roziligi ota-onaning roziliqida. Allohning g'azabi ota-onaning g'azabida. Agar siz o'z uyingizda diktator bo'lsangiz, sirtda vatanni ozod qilsangizmi, siz faqat yana bir yangi zolim bo'lasiz. Bizga undaq bir yangi zolim kerak emas. Balkim siz, men unchalik yomonmi ish qilmadim, faqat shu azroq ota-onamning gaplari quloq solmay telefon o'ynab o'tadim dersiz. Undaqda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam so'zlab bergan Jurayj ismli obidning voqeasini butun fokusingizni to'g'rilab diqqat bilan anglang. Bu kishi kech-kunduz namoz o'qiydigan, taqvodor kishidi, yomon bola emasdi. Bir kuni u namoz o'qiyotganda onasi kelib, "Ey Jurayj" deb chaqirdi. Jurayj ikkilandi. Namozimni, ya'ni Alloh bilan bo'lgan so'zlashishimni davomlashtiramdim yoki onamga javob qaytaramdim. U namozni tanladi. Balki biz eng to'g'risini qildi deb o'ylaymiz. Balkim siz shunday o'ylayotgansiz. Onasi yana chaqirdi. U yana javob bermadi. Oxirida onasining ko'ngli ranjib, "Ey Alloh, bu balamni bir baloga mubtalo qilmoqchi jinini olmag'in" deb duo qilib qo'ydi. Natijada nima bo'ldi? Jurayj cho'ng bir tuhmatga qoldi. Kishilar uni urib, ibodatxonasini namoz o'qiydigan yerini chiqib etdi. O'ylab beqing, bu kishi namoz o'qib etib, ya'ni Alloh bilan so'zlashib etib, onasiga javob bermaganligi uchun jazolandi. Endi sizga qarab boqayli, siz nima qilyapsiz? Telefonda reels ko'ryapsiz, o'yin o'ynayapsiz yoki Alloh bilan emas, do'stingiz bilan quruq parang silyapsiz. Onangiz sizni chaqirsa, "Voy, mana azroq tutira, hozir" deysiz. Hatto javob qaytarishga ehtiyoj tuymaysiz. Namoz o'qiyotgan odamga ruxsat qilinmagan parvosizlik, telefon o'ynayotgan sizga ruxsat qilinamdi? Sizning uyingizda ota-onangiz bilan mungdashmay, yenida o'ltirmay o'tkazgan har bir kuningiz amaliyotda sizning barakatingizning qirqilishidir. Undaq bo'lsa, bu mehmonxonani qanday qilib qaytadan shu muqaddas qo'rg'onga, barakatlik oilaga aylantiramiz? Ben sizga 3 turlik, intayin oddiy, ammo nafsingizga biroz qiyin keladigan oila topshiriq beraman. Birinchi topshiriq xizmatchi bo'lib kirish. Bugun uyga kirganda podshoh yoki shahzoda yoki uyga xarida holatida kirmang. Telefoningizni yanchiqqa sepib, xizmatchi bo'lib kiring. Uyga kiribla, "Opa, bugun men sizga nima qilib beray?" deb so'rang. Onangiz balkim hayron qilishi mumkin. Bugun kun qaysi tarafdan chiqdi deb ketishi mumkin. Lekin shu bir eg'iz so'z ularning yuragidagi butun harg'inlikni chiqarib yetadi, tugitadi. Balkim jannatning ishki shuninglik bilan sizga ichiladi. Ikkinchi topshiriq, dadingizga quloq soling. Dadingiz sizga ko'ni gaplarni, balkim siz 100 qitim anglagan hikoyalarni so'zlashi mumkin. Sizning bildiğiniz balkim ulardan ko'p bo'lishi mumkin. Chunki sizda ChatGPT va Google bor. Lekin siz ularning tajribasiga hurmat qiling. Ko'zga qarab turib, "Dada, sizning bu so'zlaringiz haqiqatan to'g'ri. Menga buning ko'p foydasi bo'ldi" dedim. Bu sizni kichiltib qo'ymaydi. Aksicha sizning kang qo'rsoq, yetilgan bir rahbarlik qobiliyatiga ega ekanligingizni bildirdi. Uchinchi topshiriq, ularni qaytadan bayqang. Ularga NPC deb qaramang. Uyingizdagi ota-onangiz bir o'qilmagan kitob. U kitobning eng oxirgi batlari o'qilyotdi. Shundaqli yepilish oldida turibdi. Siz u kitobni ichib baqdingizmi? Bugun uyga borganda ulardan bunularni so'rang. "Dada, men tug'ilgan vaqtda shu kunda meni tunji qitim ko'rgan vaqtingda sen nimalarni his qilganding? Ana, yoshligingizda eng cho'ng orzuyingiz nimati? Sizlar beshinglardan o'tkazgan eng qiyin kun qaysi edi?" Bu savollarni so'rab beqing. Siz ularning ko'zlaridagi bir nurni ko'rasiz. Ular NPC'dan bir qahramonga aylanadi. Siz uchun nurg'un orzulardan voz kechganligini, sizning orzuyingiz uchun o'zini qurbon qilganligidek qahramonlik dostonini ko'rasiz. Shu chaqda sizning qo'lingizdagi telefon, shu reelslaringiz sizga bakla arzon, bakla ma'nisiz bilinib ketadi. Siz tunji qitim ota-onangiz bilan bir ruhiy ulanish, bog'lanish qurasiz. Qarindishim, siz balkim dunyoni o'zgartiradigan cho'ng ishlarni qilmoqchidirsiz. Ammo shuni esingizga mahkam tutib olingki, dunyodagi hech qanday cho'ng muvaffaqiyat uydagi mag'lubiyatning o'rnini to'ldirolmaydi. Agar sizning uyingizda ota-onangiz sizdan norozi bo'lib, ko'zga yosh olsa, siz sirtda dunyoni tavritibetsangizmi, Allohning dargohida siz bir mag'lubiyatchi hisoblanasiz. Undaqda bugungi hal qilg'ish 14-topshiriq. Buni ayt qilma demang.
o'yin qilolmay keyinchi fursat bo'lib qoladi deb hargiz o'ylamang. Hozirla bugun kechdi cho'qim qiling. Opangizning yoki dadingizning yoniga berib o'ltiring. Ularning qo'lini yoki peshonasini so'ying. Bu sizga balkim tasbillanishi mumkin. Nafsingiz bakla oshirib jumo deb isyon qilishi mumkin. Shu tafakkur nafsingizni sundiring. Balki bu oxirgi qitim fursatim bo'lib qolishi mumkin deb o'ylang va faqat bir eg'iz so'zni ayting. Apa, dada, men uchun nurg'un jafolarni tatdinglar. Men buning o'rnini to'liqlab berolmadim. Mendan rozi bo'linglar. Shu bir daqiqa balkim sizning hayotingizdagi, hatto iymoningizdagi burilish nuqtasi bo'lib qoladi. Uyingizda faqat siz qo'nadigan mehmonxona qilib uni jannatga aylantiring. Chunki u eshik, ya'ni ota-ona bir yepilsa qayta ochilmaydi. Bugun izbosarlar ijtimoiy asosiy 2-bosqich oxirlashdi. Ata 3-hafta boshlanadi. Temamiz sifat va qobiliyat. Endi biz o'zimizni amaliy kuchlantirishga harakat qilamiz. Yoshlar, ota-onalarning barida ularni mahkam quchoqlab olinglar. Allohga omonat.